Muzaffar akam uchun maxsus dalam soyasidan o'zi aftirdan eshitish boshqacha aka baribir aka do'st san'at qadri yetgan insonsiz aka jaloliddin endi ukamiz aytib yubdilar to'ylarda mayli xalq sekin bilib olar ekan kim turibman qaddim kerib g'urur taqoyasida yuribman davrim surib dadamni soyasida turibman ko'ksim kerib g'urur taqoyasida yuribman davrim surib dadamni soyasida dushmanga xor bo'lmadim do'stlarga zor bo'lmadim yashnadim hech so'rmadim otamni soyasida dushmanga xor bo'lmadim do'stlarga zor bo'lmadim yashnadim hech so'rmadim dadamni soyasida dadamni soyasida dadamni soyasida yashnadim hech so'rmadim otamni soyasida topganlarim to'y bo'ldi so'yganlarim qo'y bo'ldi qalqurib o'rga to'ldi onamni soyasida dushmanga xor bo'lmadim do'stlarga zor bo'lmadim yashnadim hech so'rmadim dadamni soyasida dushmanga xor bo'lmadim do'stlarga zor bo'lmadim yashnadim hech so'rmadim dadamni soyasida dadamni soyasida dadamni soyasida yashnadim hech so'rmadim ota-onam soyasida